Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Mana yana bir zakazimizni tugatib oldik. Mana MDF patologlarimiz bo'ldi. Devorlarni mana aboy bo'ldi. Azizlar, qo'ldan kelgancha qildik ishimizni, mana ishimiz tugadi. Ya'ni yana bitta zakazimizni tugatib oldik. Mana pardalar qo'yildi batafsil. Narx-navolar haqida qiziqqanlarga aytib o'tib ketamiz. Mana shu xonaga qancha ketdi razmerlari. Barchasini aytamiz. Azizlar, xonamiz razmeri keladigan bo'lsak, 7 ga 330 lik xonamiz. 240 mingdan aboy sotib olindi. Mana dekor plast MDF o'rtasiga ishlatilgan 35 ming so'mdan usta haqqi bo'ldi dekor plastlarimiz. 33 mingdan sotib olingan. Aboylarimiz usta haqqiga keladigan bo'lsak, 35 ming 40 ming atrofida shpaklovka aboy bilan ugonliklar bilan qo'yib berdik. Mana barcha ishimiz tugadi 100%. Mana topshirdik ishimizni. Kim qiziqtirgan savol takliflar bo'lsa, kommentariyada kutamiz, telefon raqam qo'yamiz, zakaz olamiz, aloqaga chiqinglar. Travertin, aboy, kafil, barcha qurilish ishlari qilamiz, usta topib beramiz. Musofirda ko'radigan aka-ukalarimizga kuch-quvvat sog'lik tilaymiz. Barchaga omad. Kanalimizni kuzatib boringlar, qurilish materiali narxlari chiqarib boramiz, usta haqqi. Har kunlik sviji video chiqarib boramiz. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Like tugmasini bosing. Biz chiqarib boradigan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rasiz. Narx-navolarni bilib borasiz sizlar. Hammaga omad. Sog'lik salomatlik tilaymiz. Hunarman TV kanalida qoling. Do'stlarga ulashing. Qiziqtirgan savol takliflar bo'lsa, kommentariyada kutamiz.